Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz hozirda Samarqand shahridamiz. Bu yerda esa Hazrat Xizr masjidlari. Ushbu masjid o'z vaqtida 1854-yildan 1919-yillarda qurilgan edi. Hazrat Xizr bilan bog'liq juda ham ko'plab afsonalar bor. Masalan, bir kuni Hazrat Xizr bir o'rmonda yurgan paytda karvonni ko'rib qoladi va uni atrofida ko'plab o'lik odamlar, ya'ni ular o'ldirilgan edi. Hammasi demak, boshlari tanalaridan judo qilingan edi. Shunda Hazrat Xizr o'z xassalari bilan 3 marta yerga urib qo'yadi va ularga boshqatdan yangi hayot beradi. Barcha kallalar yana badanlarga yopishadi. Lekin Hazrat Xizr bitta narsani inobatga olmagan edi. U yerda nafaqatgina erkaklar, balkin ayollar ham bor edi. Ya'ni ba'zi bir erkaklarning boshlari ayollarni badanlariga yopishib qolgan edi va natijada ko'p gapiradigan erkaklar va juda ham aqlli ayollar dunyoga kelgan. Mana shunaqa voqea.